Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan temir yo'ldan texnik foydalanish qoidalari va poyezdlar harakat xavfsizligi fanidan 3-chi ma'ruza mashg'ulotini olib boramiz. Demak, 3-chi ma'ruza mashg'ulotimiz xavfli yuklarni yopiq vagonlarda va konteynerlarda tashishning umumiy shartlari deb nomlanadi. Xo'p, 3-chi ma'ruza mashg'ulotimiz 4-ta rejadan iborat bo'lib, 4-ta rejadan iborat bo'lib. Demak, birinchi rejamiz umumiy qoidalar, ya'ni tashish qoidalari va hokazo umumiy qoidalarni ko'rib chiqamiz. Ikkinchisi konteynerlar va usti yopiq vagonlarga hamda tashishda ularda xavfli yuklarni joylashtirishga qo'yiladigan talablar. 3-chi rejamiz alohida xavfsizlik sinflariga ega bo'lgan xavfli yuklarni tashishga doir maxsus shart-sharoitlar. 4-chi rejamiz xavfli yuklarni tashish ishtirokchilarining mas'uliyati, ya'ni xavfli yuklarni tashuvchilar mas'uliyati deb atasak ham bo'ladi. Demak, 3-chi ma'ruzamizning 1-chi rejasi umumiy qoidalar. Umumiy qoidalar deganda nimalar tushuniladi? Tashiladigan xavfli yuklarning nomenklaturasi ko'p sonli nomdagi moddalarni o'z ichiga oladi, ya'ni xavfli yuklar ko'p sonli moddalarni o'z ichiga oladi. O'tgan ma'ruza mashg'ulotlarimizda ham ko'rib chiqdik xavfli yuklar turlarini, nechta sinflarga ajratilishini va hokazoni ko'rib chiqdik. Xo'sh, xavfli yuklarni tashishda avariyaviy vaziyatlarning yuzaga kelish ehtimoli ancha yuqori hisoblanadi. Temir yo'l transporti eng xavfsiz transport turlaridan biri ekanligini barchamiz bilamiz. Temir yo'l transporti eng xavfsiz transport turlaridan biri bo'lishiga qaramasdan, transport texnik vositalari, birinchi navbatda vagonlar, yo'l nosozliklari, yo'l hodisalarining eng ko'p duch keladigan sabablardan ekanligini alohida muammo bo'lishi shu sababli tashiladigan xavfli yuklarning xavfsizligini tartibga soladigan normativ hujjatlari, talablarni o'rganish va bajarish alohida e'tibor talab qiladi. Xo'p. Xavfli yuklar 9 ta sinfga ajratiladi deb o'tgan darsda aytib o'tgandik. 9 ta sinf mana ketma-ketligi, ya'ni har bitta xavfli yuk kartochkasidan qaysi sinfga mansubligini bilishimiz mumkin mana. Har bittasi ko'rsatib o'tilgan. Xo'p, xavfli yuklarni tashish bo'yicha asosiy talab tashish jarayoni uchun tavsiya etilib, u o'z ichiga xavfli yuklarni tashishga tayyorlash va temir yo'l transporti bilan tashish. Shuningdek, temir yo'l transportlarining xavfli yuklarni tashish bilan bog'liq xizmatchilarining malakasini oshirishdan iborat. Demak, 3-chi ma'ruza mashg'ulotimizning 2-chi rejasiga o'tamiz. Konteynerlar va usti yopiq vagonlarga va tashishda ularda xavfli yuklarni joylashtirishga qo'yiladigan talablar. Demak, konteynerlar va usti yopiq vagonlarda xavfli yuklarni tashish uchun qanday qilib joylashtiramiz? Joylashtirishga bo'lgan talablar, ya'ni qanday tartibda joylashtiriladi? Joylashtirish ketma-ketliklari, har bitta xavfli yuk qanaqa tarzda joylashtiriladi? Har bir xavfli yuklar o'zaro bitta vagonda tashiladimi yoki yo'qmi? Har xil holatlarini ko'rib chiqamiz. Xavfli yuklarni tashish uchun temir yo'llarning usti yopiq vagonlari, temir yo'l parkining vagonlari yuk jo'natuvchilarga va yuk oluvchilarga tegishli ixtisoslashtirilgan temir yo'llar parkining yuk jo'natuvchi yoki yuk oluvchilar tomonidan ijaraga olingan maxsus ajratilgan vagonlaridan foydalaniladi. Temir yo'llar bo'ylab xavfli yuklarni tashish qoidalari 1996 yilda qabul qilingan. Xo'p. Temir yo'llar parkining universal konteynerlarida
qoidalar talablariga rioya etgan holda tashishga ruxsat etiladi. Demak, konteynerlarda tashish uchun maxsus qoidalardan kelib chiqqan holatda ruxsat beriladi. Ushbu qoidalarga rioya qilmasdan tashish taqiqlanadi. Xo'sh, xavfli yuklarni tashish qoidalari mana 2-chi ilovasida ko'rsatib o'tilgan. Xavfli yuklarni tashish uchun shuningdek konteynerlar mahsulotlarga standart va texnik shartlarda ko'zda tutilgan bo'lsa, yuk jo'natuvchilarning ixtisoslashtirilgan konteynerlardan foydalanish mumkin. Xo'p, xavfli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan va ixtisoslashtirilgan vagon konteynerlarining strukturasi, parametrlari, texnik shartlar talablariga muvofiq ravishda yuk butligi va tashish xavfsizligini ta'minlashi shart. Demak, xavfli yuklarni tashiganda tashish uchun mo'ljallangan vagon va konteynerlar yuklarning butligini ta'minlashi shart. Ya'ni biz ortadigan, joylashtiradigan yuklarimiz o'z manziliga qanday ortilgan bo'lsa yoki joylashtirilgan bo'lsa, xuddi shu tartibda yetib borishini ta'minlash kerak. Ya'ni xavfli yukimiz bitta sisternada 50 tonnadan iborat bo'lsa, o'sha manzilga yetib borganda ham o'zini butligini saqlash kerak. Hech qanday yo'l davomida ushbu yukimiz hech qanday kamchiliklarga, ya'ni kamayish kerak emas. Demak, 3-chi, 5-chi, 6-chi va 8-chi sinflarga oid suyuq xavfli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan konteyner sisternalarining quyi to'kish moslamasi bo'lmasligi kerak. Nima sababdan bunday bo'lmasligi kerak? Xo'p, quyi to'kish moslamasi deganda, quyi to'kish moslamasidan asosan tomchilangan holatda ham suyuq modda bo'lganligi uchun to'kilish ehtimolligi yuqori. Demak, tomchilangan holatda ham to'kilish ehtimolligi bo'ldimi? Bu degani o'z-o'zidan alangalanishi mumkin yoki yong'in xavfsizligiga olib keladi. Alangalandi degani o'sha yong'in xavfsizligiga olib keladi. Bu degani bitta konteyner yoki sisternada yong'in vujudga keldimi? Portlash vujudga keladi. Portlash vujudga kelgandan keyin butun sostav xavf ostida qolib ketadi. Xo'p. Demak, bunday vagon yoki konteyner sisternalar yuqoridan quyish mo'ljallangan hisoblanadi. Xo'p, va yuqoridan quygandan keyin ham o'sha yerdan ham germetik berkitilishi nazarda tutilgan. Xavfli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan vagonlar va konteynerlar O'zbekiston Respublikasi temir yo'llaridan texnik foydalanish qoidalarida ko'zda tutilgan yozuvlardan tashqari alifbo ko'rsatkichiga binoan xavfli yuk xavfliligi, xarakteriga muvofiq xavflilik belgilari va yukning BMT raqamiga ega bo'lishi shart. Xavfli yuklarni tashish uchun uzatiladigan vagonlar soz hamda avval tashilgan yuklardan tozalangan bo'lishi shart. Avval tashilgan yuklardan tozalangan bo'lishi shart deganda, masalan, 5-chi sinfga oid bo'lgan yukni tashilgan vagonga keyingi safar ushbu vagon sisternadan foydalanganda, ya'ni keyingi safar sisternaga 5-chi sinfga oid bo'lgan yuk emas, balkim 6-chi yoki 7-chi sinfga oid bo'lgan yuklarni tashishimiz kerak bo'lib qolishi mumkin. 6-chi yoki 7-chi sinfga oid bo'lgan yuklarni tashiganda 5-chi sinfdagi tashilgan yukdan qolgan qoldiq bilan ikkalasi o'zaro kimyoviy reaksiyalanib, yong'in xavfsizligini yoki portlash xavfsizligini keltirib chiqarishi mumkin. Shu sababli tozalangan bo'lishi shart. Xavfli yuklarni ortish uchun ishlatiladigan universal konteynerlar faqat metaldan yasalgan bo'lishlari kerak. Metaldan yasalgan bo'lishlari kerak deyilishiga sabab, masalan, yog'och mahsulotdan yasalgan bo'lsa,
Bunda yong'oq xavfsizligini keltirib chiqarishi yuqori hisoblanadi. Xo'sh, barcha vagon va konteynerlarning xavfli yuklarni tashishga tijorat nuqtai nazaridan yaroqliligi yuk jo'natuvchilar tomonidan aniqlanadi. Xavfli yuklarni ortish uchun texnik ko'rikdan o'tmagan va shu yuklarni tashish uchun yaroqli deb topilmagan vagon va konteynerlarni uzatish taqiqlanadi. Xo'sh, vagonlar va konteynerlarni ko'rikdan o'tkazish, yukni ortish, ular bo'sh holatda amalga oshiriladi. Har bitta yuk alohida vagonga ortiladi yoki konteynerga ortiladi. Bitta konteynerga bir xil toifali yukdan ortilgandan keyin ushbu konteynerda bo'sh joy bo'lishiga qaramasdan ikkinchi toifali xavfli yuk ortish man etiladi. Xo'sh, shunday konteyner yoki sisternalar borki, bular hozirgi kunda foydalanish mumkin, lekin ularni ta'mirlashga bo'lgan o'zini kuni yaqinlashib qolgan bo'ladi, ta'mirlash kuni. Masalan, bugun hali ta'mirlash kuni yetib kelmagan bo'lsa-da, ishlatilyapti. Ta'mirlash kuniga 15 sutkadan kam bo'lgan vagonlar, vagonlar, konteyner sisternalarga xavfli yuklarni ortish qat'iyan man qilinadi. Ya'ni uni ta'mirlash muddati 15 sutkadan kam qoldimi, demak bu xavfli yuk ortilgan sisterna yoki konteyner masalan 15 sutkadan o'tib ketib qoldi degani uchun bilasizlar xavflilik darajasi ortib ketishi mumkin. Yuk jo'natuvchilarga va yuk qabul qiluvchilarga tegishli bo'lgan yoki ular tomonidan ijaraga olingan harakatlanish tarkibining texnik ko'rikdan o'tkazilishi, yurish qismlari, g'ildirak juftliklari, tormoz va zarb tortuv qismlarining yaroqliligini aniqlash, temir yo'llar vagon xo'jaligi ishchi xizmatchilari tomonidan xo'sh, stansiya boshlig'iga yozma ravishda beriladigan yoki telefonogramma orqali qayd etiladigan talabnomaga ko'ra amalga oshiriladi. Ushbu talabnomani yuk jo'natuvchi yoki yuk oluvchi stansiya boshlig'iga yozma ravishda berishi kerak bo'ladi. Mana xavfli yuklarni sisternalarga va konteynerlarga ortish tushirish ishlari amalga oshirib borilayotgan ko'rsatib o'tilgan. Xavfli yuklar ortilgan vagonlarni tashish uchun qabul qilishda vagon xo'jalik xizmatchisi vagonning texnik holati kitobida qayd kiritib, qozon va texnik holat to'g'risidagi yuk jo'natuvchi tomonidan beriladigan guvohnoma raqamini hamda ana shu qaydlarni o'z imzosi bilan tasdiqlash talab etiladi. Temir yo'l orqali tashishda joriy ta'mirlash zarur hollarda amalga oshiriladi. Bo'sh vagonlar tarkibidan yoki vagon guruhidan ajratilgan holda ixtisoslashtirilgan yo'lga uzatish bilan joriy ta'mirlash tashishlarga kompleks tayyorlashda amalga oshiriladi. Xo'p, vagon sisternalarining egasi bo'lgan korxonalar, arendachilar, qozonlar, vagon sisternalarining to'kish, quyish moslamalarini konteynerlar kuzovlarini har bir vagon modeli uchun ishlab chiqaruvchi korxona tomonidan belgilangan hajm va muddatlarda joriy va rejali ta'mirlashlarni amalga oshirilishi shart. Demak, ushbu sisterna va konteynerlar ishlab chiqarilgan vaqtida ular joriy ta'mirlash vaqti belgilanadi. Ushbu joriy ta'mirlash vaqtidan ortib ketmagan muddat ichida joriy ta'mirlash nazarda tutiladi. Demak, joriy ta'mirlash vaqtidan o'tib ketdimi, bunday konteyner yoki sisternalarda xavfli yuklarni tashish qat'iyan man qilinadi. Vagonlar, muayyan yuklar, yuk guruhlari uchun ijaraga olingan holda yuk jo'natuvchi va yuk oluvchi xavflilik belgisi ustiga yuk yoki yuklar guruh nomini tushiradi. Shu yuk yoki yuklar guruhi nomi
harflərinin balantliliyi 15 cm bölüşü kerak. Demek 3-cü rəcəmiz alaqıda xafslik sınıflərgə dair xafli yüklərin təşkilinin məxsus şartları. Xafli yüklərinin umumi massası da temir yol transportda xafli yüklərin təşkil qaydaları da xafsızlıkını təminləş üçün alaqıda təşkil şartlarını tələb etədigən xafli yüklər qurğuları əcrətib kursatılgən. Bunda qurğularga 1-ci xaflilik sinifiga ait yüklər, portlovch materiallar, suyultirilgan va bosim ostida eritilgan siqilgan gazlar, tez alangalanadigan suyuqliklar, tez alangalanadigan qattiq moddalar, o'z-o'zidan o'tkazish oladigan moddalar, zaharli va infeksiya moddalar hisoblanadilar. Xavfli yuklarning ana shu guruhlari uchun qoidalarda qo'shimcha talablar belgilangan. Demak, ushbu qo'shimcha talablarga nimalar kiradi? Har bitta sinfdagi xavfli yuklarni tashishning maxsus shartlari bor. Ya'ni maxsus shartlar deganda biz qo'shimcha shartlarni nazarda tutyapmiz. Xo'p, stansiyaning asosiy yo'llaridan kamida 125 metr masofada joylashtirilishi kerak. Ya'ni bu quyish va to'kish joylari. Vagon va sisternalarga xavfli yuklarni quyish va to'kish joylari kamida 125 metr masofada bo'lishi kerak. İkinci sınıf xavfli yüklərin təşkilinin məxsus şartları vagon sisternalarının barcha işçi uskunaları to'ldirish sexi tomonidan transport holatiga keltirilishi zarur. Yuqoridagi lüklari va muhofaza klapanlari muhofaza qalpoqlari bilan berkitiladi va plombalangan bo'lishi shart. Bu ham ikkinchi sınıf xavfli yüklərin təşkilinin məxsus şartlardan bittəsi hisoblanadi. Har bitta sınıflar uchun məxsus şartlar mana ushbu ko'rinishda, ekrandagi ko'rinishda ko'rsatib o'tilgan har bittasi uchun o'zining maxsus shartlari bor, ya'ni qo'shimcha maxsus shartlari. Mana 6-sinf, 7-sinf, 8, 9-sinflar uchun ham maxsus shartlar ko'rsatib o'tilgan. 4-rejamizga keladigan bo'lsak, xavfli yuklarni tashish ishtirokchilarining mas'uliyati. Demak, xavfli yuklarni tashish ishtirokchilarining mas'uliyati ham eng asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Xavfli yuklarni tashish ishtirokchilarining mas'uliyati deganda, o'sha quyish to'kish joylarida xavfli yukni quyilgandan keyin o'sha quyilgan joyini, ya'ni germetik berkitilgandan keyin ortiqcha quyish joyidagi har xil dog'larni qozon kuzuflardagi o'sha quyiladigan dog'larni, boshqa joylarni tozalash ham o'sha mas'uliyat his qiladi. Ya'ni o'sha yuklarni tashish ishtirokchilarining mas'uliyatlaridan biri hisoblanadi. Xo'sh, qoidalar xavfli yuklarni tashish uchun mo'ljallangan, ixtisoslashgan vagonlar va konteynerlar konstruksiyasiga muvofiqligi, loyihalashtirilishi, mustahkamlik hisobi tayyorlash uchun material tanlanishi, tayyorlanishi, modernizatsiya qilinishi, shuningdek vagon yoki konteynerning qoidalar, GOSTlar va boshqa normativ texnik hujjatlar talablariga muvofiqligi uchun bajariladigan korxona yoki tashkilotlar mas'ul hisoblanadilar deb belgilaydi. Demak, qoidalarda ushbu narsalar nazarda tutilgan. Xo'p, qoidalar va xavfli yuklarni tashish xavfsizligini ta'minlashga oid boshqa hujjatlar talablari buzilganligi uchun tashish ishtirokchilari, mansabdor shaxslar va fuqarolar yo'l qo'yilgan qonunbuzarliklar xarakteri va yuz bergan oqibatlar og'irligidan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasining qonunchiligiga binoan jinoiy, ma'muriy va fuqarolik intizomiy jazoga tortilishi mumkin. Ya'ni har bitta o'sha qilayotgan ishiga layoqatsizligidan kelib chiqib, har xil toifada, masalan, jinoiy, ma'muriy javobgarliklarga tortilishi nazarda tutilgan. Xo'p, 3-ma'ruzamiz qisqacha shundan iborat edi.
e'tiboringiz uchun rahmat.